Ehtiyojmand oilalarga jami 150 milliard so'm moddiy yordam tarqatiladi. O'zaning xabar qilishicha, hukumatning 2020-yilning 29-iyuldagi farmoyishiga asosan saxovat va ko'mak fondi orqali ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga moddiy yordam tarqatiladi. Buning uchun inqirozga qarshi kurashish jamg'armasi mablag'lari hisobidan jami 150 milliard so'm ajratilishi belgilandi. Ushbu mablag' hududlar kesimida quyidagicha taqsimlandi. Qoraqalpog'iston Respublikasi, Andijon viloyati, Buxoro viloyati, Namangan viloyati, Samarqand viloyati, Surxondaryo viloyati, Toshkent viloyati, Farg'ona viloyati hamda Xorazm viloyati 10 milliard so'mdan. Jizzax viloyati, Navoiy viloyati, Sirdaryo viloyati 5 milliard so'mdan. Qashqadaryo viloyati 20 milliard so'mdan. Toshkent shahri 25 milliard so'mdan. Hududlardagi sektor rahbarlari 2 kun muddatda ushbu mablag'lardan aholiga tarqatilishini ta'minlaydi.